Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, ey Jabroil, jahannamni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Mani ummatimdan ham jahannamga kiradiganlari bormi dedilar. Shunda Jabroil alayhissalom yig'lab jim turar ekanlar. Payg'ambar alayhissalomdan hayo qilib Rasulullohning hurmatidan indamay turar ekan. Rasululloh ikkinchi marta so'rar ekan, ey Jibril, mana shu siz aytayotgan 3000 yil qizdirilgan jahannamga, do'zaxga mani ummatimdan ham kiradiganlari bormi? Jabroil alayhissalom lom mim demay jim turar ekanlar. Qarang, ha ham demay, yo'q ham demay. Rasulullohning hurmatidan, Rasulullohning haligi ko'ngillarini ayab Payg'ambar alayhissalom 3-marta so'radilar, ey do'stim Jibril, mana shu siz ko'rib rangingiz oqarib ketgan, hattoki farishta bo'lib turib o'qiyapsiz jahannamdan, do'zaxdan. Mana shu 3000 yil qizdirilgan, qop-qorong'i, milt atgan nuri yo'q. Mana shu do'zaxga meni ummatimdan ham kiradiganlari bormi? 3-marta so'raganlarida Payg'ambar alayhisolatu vassalom, Jabroil alayhissalom, ha bor ey Muhammad, ey Allohning rasuli, siz ummatingizdan ham jahannamga, do'zaxga kiradiganlar bor. Shu yerda Rasululloh hushlaridan ketib qoladi. Yig'lab shu joyda Payg'ambar alayhissalom hushlaridan ketib qoladi. Qarang, o'zlaringiz o'ylamayaptilar, ummatni o'ylayaptilar.